toshkent shahar militsiyasi katta tezkor xodimi fathiddin nuriddinovning tadbirkor jahongir umarovni qamoqqa olish uchun narkotik tashlab qo'yganini tan olgan audio fayl tarqaldi tadbirkorning qarindoshi yozib olgani aytilayotgan bu fayl sudida ashyoviy dalil sifatida tenglangan. suhbatning so'ngida fathiddin nuriddinov narkotikni gumondorlar yerga qaratib yotqizilgan vaqti katta tezlikda solib qo'yganini aytgan hamma yerda yotgan bo'lgan moment sekundda urib tashlaganman даже ular ya'ni sheriklarim ko'rmagan shunaqangi tez bo'lganki hech kim ko'rmagan deb e'tirof etadi fathiddin nuriddinovga tegishli ekanligi aytilayotgan ovoz sohibi qo'l ostida bir yarim ming xodim ishlaydigan tadbirkor jahongir umarov toshkent ichki ishlar bosh boshqarmasida qiynoqlarga tutilgan jahongir umarov toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasida yegan kaltaklar zarbidan bir qovurg'asi singan badani mamataloq bo'lib ketgan sud tibbiy ekspertizasi o'z xulosasida tadbirkorning badaniga to'mtoq jism bilan zarba berilgani va mamataloq bo'lib ketgani haqida xulosa bergan ekspertlarga ko'ra jahongir umarov ushbu mamataloqlarni o'ziga zarba berish orqali yoki yiqilib tushish orqali olishi mumkin emasligini bildirgan tadbirkor ikki ming o'n sakkizinchi yilning yigirma ikkinchi yanvar kuni toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'limi o'ta muhim ishlar bo'yicha katta tezkor xodim fathiddin nuriddinov boshchiligida qo'lga olingan tadbirkorning sudda ma'lum qilishicha uni toshkent militsiya idorasida ayovsiz kaltaklashgan natijada bir qovurg'asi sinib ketgan uni toshkent shahar birinchi son shifoxonasiga olib borishadi sudga taqdim qilingan xulosada shifokorlar umarovning bir qovurg'asi singanini qayd qilishgan jahongir umarov opium moddasini iste'mol qilishda ayblanib o'n to'rtinchi mart kuni sud qilingan sud unga o'ttiz besh million jarima solgan va ozodlikka chiqargan biroq bosh prokuratura ushbu hukmdan norozi bo'lgan va qayta tergov o'tkazgan toshkent shahrida bo'lib o'tayotgan sudda jahongir umarov opin moddasini iste'mol qilmaganini balki ushbu modda toshkent ichki ishlar bosh boshqarmasi katta tezkor xodimi fathiddin nuriddinov tomonidan tashlab qo'yilganini bildirgan tadbirkorning aytishicha buning hammasi uning biznesini tortib olish uchun uyushtirilgan